Doktor Don Aurum Medline. Doniyor aka, assalomu alaykum. Nima ishlar boshlab qo'ydingiz aka? Haligi amallar, niyatlarga qarab dedi-yu, Qudratilla shunaqa yaxshi niyat qiluvdik bir paytlar oilamiz bilan, shu akam, dadam, uydagilar bilan shu katta klinika quramiz deb niyat qiluvdik. Alloh shu niyatimizga asta-sekinlik bilan mana erishtiryapti. Xudoga shukr buning uchun. Shu o'zisi klinika endi bitadi, to'liq jarayonda. Hozir jarayonda. Hozir hamma yer mana bardak hozir. Bir aka qisqa bir aylanib chiqsak bo'ladimi hozir? Bo'ladi. Tez kunlarda ochilishini qilamiz klinikani. Bu yerda birinchi etajimiz qabulxona, mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda doktorlar bo'ladi. Doktorlar, poliklinika betlar, qabulxona, diagnostika, hamma o'sha tekshiruvlar, vrachlar qabullari mana shu yerda bo'ladi. O'z Doniyor aka har bitta doktor o'zini klinikasi bo'lishini orzu qilsa kerak yoshligida. Albatta. Meni eng katta orzum shunaqa bo'lgan. Shunaqa bitta chiroyli klinika bo'lsa-yu, shu klinikada ishlasak, shu kasallarga shunaqa xizmat qilsak, u instikirganda yo'q niyat qilganman. Shu niyatga mana erishdik. Qo'l liftlar ham endi yosh kattalar uchun, albatta, boshqa etajlarga kasallar uchun, boshqa etajga chiqish uchun, yurak kasalliklari bor odamlar masalan, etajlarga chiqqan qiynaladi juda ko'p. Shuning uchun shunaqa liftlar o'rnatganmiz, qiynalmasliklari uchun. Mana oddiy shu etajimiz. Bu 4-qavat. 4-qavat, 4 etajli bino, 4-qavatiga chiqdik. Hamma xonalar lyuks qilingan. O'zi Xudo xolasa ochilishda endi hamma xonani ko'rsataman bemalol. Hozir bitta xonani ko'rishingiz mumkin. Hali to'liq buni ham hali jihozlaganmiz yo'q. Endi Xudo xolasa mana oddiy xona. Doniyor aka, bu hamma sharoit bor. Konditsioner, xolodilnik, televizor. Doniyor aka, bu klinikami yoki mehmonxonami? Adashtirib qo'yadigan darajada. O'zimizga xohlagan narsani bemorlarga ham bo'lsin, lyuks bo'lsin hamma narsa deganimizda. Shuning uchun mana hammasi dushovoygacha, hammom, dush, tualet, sanuzel hammasi bor. Hech nimadan ayalmadimi? Yo'q, hech narsadan ayalgan, konditsionerlargacha bor. Sanuzel, isitish, sovutish tizimidan Xudo xolasa muammo yo'q. Hamma yer hozir chang tozalaganimiz yo'q, sekin endi ochilishga tayyorgarlik. Xudo xolasa lokatsiyasi ham o'zingizni. Mana Go'rbaniston, shahar Go'rbaniston ro'parasida. Qachon ochiladi endi aka, Xudo xolasa? Ochilishini endi tez kunlarda. Bizni kanalimizni kuzatib boringlar, Instagram kanalida e'lon beramiz ochilishini. Xudo xolasa tez kunlarda. Asosiy bu yerda yurak kasalliklari bo'yicha. Hamma holat, yurak kasalliklari, nevrologik, endokrinologik, ginekologik, Xudo xolasa mnogo profilli klinika bo'ladi. Ilohim aka, xalqqa foydasi tegadigan joylardan, maskanlardan bo'lishini tilaymiz. Rahmat. Sizga omad aka. Sog' bo'ling.